Quyosh shu'lasi tushgan joy borki, hammasi bizning mulkimiz. Rostdan-a? Qirol ham quyoshga o'xshaydi. Bir balqiydi va bir botadi. Bir kun kelib Simba, mening qirollik quyoshim ham botgay. O'shanda sen yangi qirol bo'lib balqigaysan. Shularning hammasi meniki bo'ladimi? Hammasi. Quyosh nuri tushgan hamma joyi. Qoni qorayib turgan yerchi. U yer bizning sarhadimizdan chetda, o'g'lim. Sen u yoqqa zinhor bora ko'rma. Axir qirol ko'ngli tushsa ish qilishi mumkin-ku. O'g'lim, bilasanmi, qirol bo'lish sen o'ylaganchalik oson emas. Oson emas? Hobba seni. Sen ko'rib turgan butun borliq beqaror muvazzanatda. Ana shu muvozanatga amal qilmoq va barcha jonzotlarni chumolidan tortib kiyikkacha hammasini qadrlamoq lozim. Axir biz kiyiklarni yeymiz-ku. To'g'ri Simba, hozir senga tushuntiraman. Biz o'lganimizda jasadlarimiz giyohga aylanadi. Kiyik esa shu giyohni yeb kun ko'radi. Hamma jonzotlar bir-biriga bog'liqdir. Hayotning bu ulkan doirasida.